Bana mamını kurbasam mı? Ha, gülüm. Hoş. Bu bir kişkine bir yemek konu. Nümaligini bilsen kere. Ha, bilim, bilim. Bana. Mamını soğuşladı. O kirişiyor ya orkasıyla. Bilsen kere. Ha, bilim. Bunu hüccetlerini san nomingi resmileştirdim. Ben nomingi? Ha, yendi. Bolam. Asatbek. Bana, mamı geldi. Bunu kalıtı. Bu iken esinden çıkarasan. Bu iş ben şugullanıp ilacı barışça bunlar seni kim getir? Bu uzun işin. Seni şahsi işin buladı. Uzun yürüz esen. Rahmet eke. Tabrik değil. Barız geçkü. Bu barayı bu. Asad Bey, şimdi tadbirkarlığına bir sınav kurasın. Buldu hop eke. Otan yoksa yakşı katta bir tadbirkar bulsayım ben kursam bulam. Bunu şansı zorlayayım. Dostum rahmetli şuna kadar zor tadbirkarı da işbirlerime iyi getirdi. Bana yedi bu yol işlerini sen devam ettiresin. Allah'a da kalırsın. Otayını yolunu versin. Bunun içindeki birinci işi boşluğa alışı, yürgü işi, birinci alıgı, yürgü sava alışı ben kibirim. Yok. Hemen asasını. Bu yok ne ki uzun devam ettiresin. Hopala da ki, şansı zaklayayım. Rahmet ederim. Bu arayı basın, tabi ki. Tanık ki, kur. Assalomu alaykum. Himoyat ona. Assalom, yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Rahmat, o'z yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Nima qilib yuribsiz bu yerda? Bugun kelib poliklinikaga tahlillarimni topshirdim. Hozir topshirib bo'ldim hammasini. Rahim opam o'zlari nima qilib yo'l-yo'riq ko'rsatib topshirtirdilar. Hozir shuni javobini kutib o'tiribman, onajon. Ishqib ranglaringiz oqarib, balanda turibsiz, bola. Ha. Ha, deb siqilavermang. Taqdir shunaqa bo'lgandan keyin qochib qutulamiz, bola. Ha, deb o'ylavermang. O'zingizga ham kerak, mana bolalaringiz bor hali oldinda. Ularga qaraysiz. Yaxshi, o'zingizni ayang, bolajonim. Qiynalmang-ku. Men ham shu yerda davolanaman. Baraka topsin Rahimaxon, mana meni ham. Sonda hamma lichinalarimni o'zi qivatdi. Baraka topsin. Baraka topsinlar. Hozir shu poliklinikalarda hamma narsalar bor, apparatlar. Shu. Hamma joyingizni bir pasta tekshirib qaraydi. Oldin unaqalaqa dedi. O'tga borishingiz kerak, bir nimaga tushish uchun. O'tga borishingiz kerak, boshingizni tekshiradi deb. Bu yoqqa nervga borishingiz kerak. Hozir bu yerda qarang, qanday yaxshi qilib qo'yishgan. Hamma narsa ichida. Voy Himoyat ona, nimasini aytasiz? Hamma sharoitlar bor ekan. Shunday yonginasida turib, sira ham bir sog'lig'imga e'tibor berib chiqmas ekanman. Qachon yiqilganimdan keyin mana shu Rahima opamni qistovlari bilan kelib o'tiribman deb. Ey. Mani mashinani egasi bilib qopti, tropakadan olib ketib qopti mashinani. Ha, bildim. Maqtov kutsa. Ey, endi orqasi ochilsa nima bo'ladi? Ketamiz-ku. Vohma qovurmagan. Nima vohma qilasan? Yo, vohma qilmaydigan narsa emas-ku bu. Hech narsa bo'lmaydi, vohma qilma. Men odam bilaman mashina egasini. Men o'zim olganman-ku unda. U hamma narsani ko'rligan odam emas. Olib ketibdi mashinani. A, u odam ko'rlamasa, tropaka ko'rlaydi-ku. Tropakan ko'ziga ko'rinmaymiz, bo'ldi qochib. Qana qilib ko'ziga ko'rinmaymiz, shaharda yuribmiz-ku. Shuncha paytdan beri ko'rinmayapmiz-ku. Yo, baribir bir narsa qilmasdan o'tira olmaymiz-ku. Hech narsa bo'lmaydi, xavotir qilma, hammasi joyida. Pulni olib kelib beruvdi o'zi? Pullarni bergan-ku, vaqti-vaqtida hammasini. Necha oylik beruvdi? 5 oylik bergan. Ey, jami 4000 dan oshib pul olganmiz. Hech narsa qilmaydi. Endi o'sha cholni ko'rganda qochamiz, ko'rinmaymiz, bo'ldi. Hammachi vohma qilasan-ni? Endi qo'lga tushsa bilasizmi nima bo'ladi? Tushmaymiz qo'lga, men hammasini yo'lini qilib qo'yganman. Ha, bo'lmasam o'rgating menga shu yo'llarini. Yo'q, qo'lga tushmasam men aytganini qilib yurar bo'ldi-ku. Yo'q, kechalar uxlamayapman, birovning haqqi yomon bo'lar ekan, qiynalib ketdim. Birovning haqqi? Kulasiz. Ha, o'zing shuncha yeb yurding-ku, yeb ichi o'ynab kulib mazaq yurib, endi birovning haqqi esinga tushdi. Unda boshqacha edi. Kim telefon qo'yibdi shu payt? Obbo. Kim ekan? Xotin, ezvordi shu xotinamchi kuniga million marta telefon qiladi. Menga qara, o'zicha sen o'zing vohmachi bo'lib qolsan.
Sen narsagani chimcho shir etsa yuragim pir etadigan bo'lib qopti. Shuncha ish qilgandan keyin nima qiling? Endi vohma qo'rma bo'ldi, ketdik bo'ldi. O'ylama uni, hammasini hal qilamiz. Hech narsa bo'lmaydi. Ketdik. Esimda yoshligimdachi mana bir sho'xlik qilib yiqilib tushganman. O'shanda bunaqa ringga, bunaqa apparatlar qayoqda edi. Qayoqqadir yozib bergan. Otam bilan onam yoshligimizda uzoqlarga olib tushirib kelishgan. Sarson bo'lib yurardik. Qarang hozir, hamma narsasi bor. Boshimdan oyog'imgacha hamma tahlillarni olib tekshirishdi. Baraka topsin. Hamma muolajalarni sudda qiynalmay olganimizga ham ma'lumki ham dardlaringizga shifo bersin. Bizani ham hammasi yaxshi, qarang, havas qilsa arziydi. Salimova. Salimova sizmi? Ha? Hozir. Mayli, bo'libdi, mayli. Matona yaxshi bo'lib qoldi. Yaxshi bo'lib qoldi. Hozir men boricha javob chiqdi. Yozing, yozing. Uchinchi yozdik-ku. Bo'lar endi, yetar. O'xshamayapti mana, orqa oldilarga ham yozib tashabmiz. Bo'lmaydi, zo'r-zo'r fikrlar kelyapti, yozing. Men har doim mazam bo'lmaganda yon qo'shnim holimdan xabar olib turardi. Keyin, to'xtang, yozib oling. Tez-tez yozing-da. Ayting. Qotgan nonga kunim qolganda. Voy, voy. Nima deyapsiz? To'g'ri. Qotgan nonga kunim qolganda yozing. Bo'ling, ko'p gapirmasdan. Shunaqa qilib yozish kerak. Biroq ishonamiz. Ishonadi, ishonadi. Nuqta virgullargacha chiroyli qilib yozing. O'sha mahallaga borib, ayollar daftariga kiritish so'rasam ham, meni kiritishmayapti, nimagadir deb shuni ham alohida yozing. Ayollar daftariga kirgizaman deyotgandingiz-ku? O'shani ham yozing. Tochka virgulgacha to'g'ri yozyapsizmi? Kiritmadi. Kiritmadi. Keyin, menga qarang. Ano, bosh vrach sizdan pul talab qilmaganmidi? Yo'q. O'shani talab qildirish kerak edi. O'sha kerak edi bizga hozir. Endi hozir topish kerak. To'xtab turing, o'ylab oling. Nima? Yo, u olaydirgan ayolga o'xshamadi. Qayoqsiga kelgan-a? Bitta yarimta bilan gaplashib pul anaqa qilaylik. Shuni o'ylash kerak. Hozir yozib turing. Hozir yozganimcha aytganimni hammasini yozing. Aytiga nuqta qo'ying. Xo'p, to'xtang, menga qarang. Hozir o'sha poliklinikani ham baribir nimadir deb o'zgina kiritib ketishimiz kerak yomonlar. Men borganimda umuman menga qaramaydi. Ha, yo'q, to'xtang. O'zi yaxshi muomala qildi. Lekin men aytaman, kim ko'rib o'tiribdi, to'g'rimi? Menga shunaqa qo'pol muomalada bo'ldiki, hatto o'sha yerda mazam qochib, qon bosimi oshib ketdi deyman. Mazam qochib yerda dumalab yotsam ham menga qaramadi de. Ana shu o'xshaydi. Bo'ling. Hamma atrofimdagilar qaradi, lekin o'sha vrach qaramadi deb yozing, shuni alohida yozing. Vrach ismi familiyasigacha yozing, xo'pmi? Esizda-ya? Mana bu hamma tahlillar mani qo'limda. Dilfuza, hech xavotir olmaydigan narsa yo'q. Yana unaqa vahimali narsa bor ekan deb qo'rqib o'tirmang. Davolasa bo'ladigan, demak, natijasi yaxshi bo'ladigan, davolasak yaxshi bo'ladi. Qon tahlilingizda gemoglobiningiz past. Buning uchun mana kecha o'zingizdan xushingizdan ketganingiz mana shuning natijasi bo'ladi. Qolaversa, surunkali bronxit. Mana avj olgan. Mana yozib qo'yishibdi. Na oldin ham siz shuncha bezovta qilib yurgan ekan, bir og'iz aytmagan ekansiz, Dilfuza qizim. Ashularga o'zingizlarga e'tibor. Biz o'zimiz shunaqangi odamlarmizki, to bir hali bir joyga yetib bormaganimizcha, yiqilib qolmaganimizcha doktorga kelmaymiz. O'zim bilan o'zim ovora bo'lib qoldim. Voy bolam, shunaqangi deymiz, siz o'zingizga keraksiz, bolalaringizga keraksiz. Mana EKG tahlilingizni. Yoshga nisbatan o'zgarishlar bor-da. Demek, lechen yozsangiz bo'ladigan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bolalarimni tashab davolanolmayman, do'xtir.
Bilasiz mi, Dilfuza? Bolalaringizam hiç kim sizga xalaqit qilmaydi. Bizda kunduzgi statsionar var. Kunduzgi shifoxonamiz var. Yotib dam olasiz. Hamma ukol dorilar hammasi bepul. Hiç qanaqangi sizga muammo bo'lmaydi. Tushundingizmi? Erta bilan soat 8 da kelasiz, bolalarni maktabiga jo'natganingizdan keyin kechki tomongacha o'sha yerda bo'lasiz. Bemalol betdan borib ovqatlarni qilib bolalaringizni kutib olishingiz mumkin bo'ladi. Statsionarimizda juda ham yaxshi hamshiralar xizmat qilishadi. Doktorlarimiz hammasi yuqori malakali doktorlar xizmat ko'rsatishadi. Xo'pmi, opajon. Dilfuza. Mana bunga biz kelishib oldik siz bilan, demak davolanamiz, a? Yashang. Endi menga ayting, ro'zg'oringiz qanday? Qiyinchilik yo'qmi hech qanaqa? Yo'q, o'g'lingiz ham o'g'limga ish bergan ekan. İşlab yürüptü, qarqolda ro'zg'ori birga men bilan tortishyapti o'g'lim ham. Rahmat opa. Dilfuza, bu hali boshlanishi. Bizning rejalarimiz hali juda ham ko'p siz bilan. Xudo xohlasa, o'g'lingizni ham o'qishga olib kirib olganimizdan keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat ro'zg'orda agar bitta kamchilik bo'ladigan bo'lsa, bir og'iz gapingiz. Mani opa degansiz, a? Yashang. Opangiz bo'ladigan bo'lsa, opadan singil hech narsani yashirmaydi. Bilasiz-a? Demek bir og'iz gapingiz. Hammasini to'g'rilaymiz. Siz yaxshilab davolanib olasiz, ana undan keyin ishni boshlaysiz. Keyin gaplashamiz qolganini bo'ladimi? Rahmat opa. Salomat bo'ling. Uzilari, rengilari o'zi ishlaydimi apparatlari, doktori? Ha? Yo'q, siz ishlamaydi deb yozing. Nech marta borsam ham? To'xtang, dedim. Qarangda, men borsam, rengin ishlamayapti. O'zi ishlamayapti deb pullik poliklinikalarga jo'natvordi, klinikalarga. Sizlarga jo'natvordi deng. Yo, men hozir u yoqqa borib tushdim desam. A, puling bor ekan deb aytadi-yu. Ya menda pulim yo'q-ku unaqa joylarga borishga. Men tekin talon olib anaqada yotishim kerak. Unda pulim bo'lmaganligi uchun bora olmadim u yoqqa deng. Lekin ishlamadi. Nech marta uydan qatnadim. Kasal ahvolimda deng. Qo'shnim yetalab olib keldi meni deng. Meni ham qo'shib qo'ying. Naymaxon qo'shnim meni yetaklab olib keldi deng. Olib keldi deng, ha? O'zi yetalab yuraman-ku. Keyin mahallani ham yozish kerak. Sizi ayollar temir daftariga kirgizmasa ham, kirgizmaganligi uchun. Mahallani ham kiritish kerak. Hech marta borgansiz kirgizmadi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Bo'ldi. Qarang, ana Saodatni kirgizib qo'yibdi. Ana o'shani yotgan Saodat kirgizdi, meni kirgizmadi deb yozing. Saodat ham tushursin, qo'yaver. Meni mahalla temir daftariga nech marta bordim? Davlenalarim oshib bordim. Lekin kirgizmadi deng. Zo'r bo'lyapti. Sizdan zo'r fikrlar chiqadi-da. Umuman sizni kallangiz kompyuter. Aytdim-ku, sizga hamma narsani eplab tashlayman. O'zingizchi. Ana ma'noli gaplaringizni ma'noliligini qarang. Shunday yetib boradi-da. Xudo xolasa bu zo'r bo'ladi. Mening barmog'im esizdan chiqmaydi. Yo, esimdan chiqmaydi, xudo xolasa. Valaykum assalom. Valaykum assalom ona qizim, qandaysiz? Yaxshimisiz? Voy ey, Abu Bakir, katta bo'lib qoldingmi? Qayerga ketyapsizlar? Yashanglar, o'ynayapsizlarmi? Olib boravering, o'ynating. Voy, o'zimni katta bolam. Poliklinikaga chiqib keldinglarmi? Assalomu alaykum opa. Qanday yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bibi Maryam katta bo'yaptilarmi? Ey, ona qizim mani, dono qizim. Qanday? Provivkalar oldinglarmi? Rahmat, yaxshi oldik, yaxshi. Temperatura qimadimi? Yo'q, yaxshi. Voy, juda ham yaxshida. Ha, undan keyin ehtiyot qilinglar, shobada tegib qolmasin. Opa, o'zingiz qandaysiz? Rahmat. Davleningiz? Yaxshi, yaxshi. Allohga shukr. Salomat bo'ling. Alhamdulillah. O'ziga shukr. Rahmat, rahmat. Sizga baraka toping Allohim. Mana shu bar qo'shnilarimiz mahalladosh. Hammasiz maqtab o'tirishibdi. Rahmat. Sizlar sog'sizlar, biz sog'miz. Ha, hech ham kasal bo'lmaysizlar. Salomat bo'ling opa. Yaxshilikda uchrashaylik. Kiringlar uyga. Xo'p. Voy, jonim bolam, charchab qoldik. Uxlaysizmi? Uxlaysizmi bolam? Menga kelasizmi? Menga kelasizmi? A, bo'pti. Men bora qolay bo'lmasam opa, kiringlar uyga. Xo'p, salomat bo'ling opajon. Assalomu alaykum ona. Voy, valaykum assalom. Voy, bolajonim, Salimjon, o'rgilib ketay o'g'lim. Keldingmi? O'zim o'rgilay. Menga qara.
Vay, kiyinişke hem ulgurupsan mı? Ulgurdum, hani kiyinişim. Tohta, şunakangı zor kalıpça kıp koygamız kelini bile. Kelin paşa! Lan bir ayca! Vay, or gelip gidin, o kattı darla tayyar kılayım. Ona, o kattı hem ettim, o kattı size. Siz beni içtiğin, beni keyfiyetim zor kazan. Vay, sen kursan bu zeyim, ben kursan bulamam bana. Kursan ben, ona. Uzun or gülüyüz sana. Siz deme sizge etkendim, bir tek içkini yemek konu açalım. Ha, haberim var. Ana şu cahayı bitirdim. Hüccetlerini tayyarla, kalitlerini topşırdım. Kimge verdin? Dostum, Moğlu'ya. Dostum, mekatta oğlu gibi bir yerden. Şu bana gibi imkan kadar yordam kılaman da bir yürüdüm, bugün niyetim giyettim. Vay ee. Şu dostumun ruhu şad basındım. Vay balam ee. Şunu için kursam. Cüde yaşıksan. Kreditini mi buldu balam? Kreditini yem pulu olma. Kreditini yarım pulunu otuzdum. Yende, az gün işler yine kümülüp dursa koyun diyen tulu var ama. Tez orada yapamay kreditini yem. Balam, bunu bilesen mi? Acırımı zor buladı. Allah diyor onda acırımı zor. Cüde yem yaşıksan. Vay bala canım, senden şuna kengi kursanla oğlum, özüm örgüleyi senden. Hut da atenge o şey, vay bala mi? Ne madıp gapırış diyen bilmiyim ben, lah amin. Allah'ım, lahım tıprağa sen altın bulsun balam. Kolim bana şuna kengi açan bulup sahi baylardan bugün bala canım. İlahım topkeninde daima Allah'tan nuru barakatı bulsun. Bana şuna kengi sağırlarga yordam bergeneyken sen, Allah'ım bitti dana kuzumu, oku karası oğlum sen balam. Umrinden bereket topgin. Uzoq umr ko'rib farzandlaringni rohatini, nabiralaringni, kamolini ko'rgin bolam ilohim. Xudo xohlasa. Shunaqangi men xursand bo'ldim bolam. Sandan bolam ming marta roziman. Sen xuddi otangni o'zisan. Hozir adangga telefon qilib men suyunchi olmasam yuragim yorilib ketadi bolam. O'rgilib ketay. Xo'p bo'ladi, yur bolajonim, o'rgilib ketay sandan. Yur o'g'lim. Ha, Salimning ishi juda katta bir saxovatpesha ish bo'libdi-da, Shahlo opa. Ha, nimasini aytas? Salim boy saxovatli inson. Mana Asadga ham yordam berdi. Lekin hamma Salim boydek bo'la olmaydi. Hammasi zo'ru ammo lekin qo'lga tushsak, oho. Ey, vohmaq qo'lma, nima vohmaq qo'rasan? Sen o'zi vahshi vohmachi bo'lib qolsan. Ye, o'ylaysizmi? O'ylaysan. Vohmaq qilish kerak, umuman vohmaq qilma, undan ko'ra qolgan narsalarni o'ylayman. Yana xotinga telefon qotdimmi? Ezvordi shu xotin ham bor-ku, eh. Sen xotiningga vohmaq qilgan bo'lsang kerak, xotiningni vohmaq qilgan bo'lsa. Xotinim vohmachi bo'lib qoldi. Hoy, nima qil? Nima qil yuribdi bu yerda? Hoy. Qochdi-ge. Sen aytgan joylarda hammasiga bordik mana. Shu yerda ham bo'ladi mana, nech marta keldik bitta ham. Nima qilish kerak? Nima qilamiz aka? Milisiyaga beramiz desam, yo, milisiyaga berish nima asos bilan berasiz? Asosimiz yo'q. Hech qanaqa dakim qilmagan bo'lgan bo'lsa, o'zimiz ahmoq bo'lib berib qo'yganmiz qo'limizda. O'zimizda endi. Ularchi sezyapti bizni. Bilib turibdi-da qidirayotganini. Shundan ko'rgan joyda sirasi qochib ketishyapti. Qo'yni sezib turibdi o'sha atrofda ular. Anigini ham qochib ketdi-yu. Sen yo'q eding, men o'zim ana ko'rib qoldim-da. Darhol o'tirishni so'radim. Mana shu pol bilan beramiz-da, aka, mana shu oyoq bilan yuguramiz endi. Bunaqa lekin ustoz faringlar ko'rmagandim lekin hayotda. Yo, shunaqa tirishirin, bunaqa g'ib. Voy. Birov haqqi nechta umuman qo'rqmaydi bular, aka. Jasirbek bilasanmi? Men charchadim bular qidirib to'g'ris. Lekin menga juda ham pul zarur edi. Kechli? Kechli emasdan. Kendim juda mazasi yo'q. Bu kishini kasalxonaga otishim kerak edi tez. Shuning uchun ham yuribman-da mana. Xo'p, aka, bularni topdim deylik. Sizga pul zarurligini ham tushunib turibman. Lekin bularni topganimiz bilan ulardan pul ola olarmikanmiz? Shu joyi ham bor-da. Men shuni o'ylayapman. Ularni xo'p ushladik, topdik, ha? Yoqasidan oldik. Bular insonga o'xshab, mayli endi shular haqini yedim-dimni hisobga kelib
Mayli, men pullarni olinglar, dedimmi kelganman deb. Foydasi yo'q menimcha bu. Bularni orqasidan yugurib, qidirib umrimizni o'tkazib, asabimiz charchaganda foydasi yo'q menimcha. Turob aka, yana bitta joy bor. Siz bilan oldin ko'rishgan joyimiz esingizda? Ha, bilaman, bilaman. Adashmasam, ular faqat o'sha tomonlarda yuradi o'zi aslida. U yoqqa ham boramiz faqat ertaga. Charchagan bo'lsangiz, bugun dam olinglar aka. Shunday qilaylik-da. Ertaga albatta ushaymiz, ko'nglim sezib turibdi. Ushaymiz-u, lekin pulni ola olarmikanmiz, o'shani o'ylab turibman. Kiring. Voy, assalomu alaykum. Yusufjon Abduqayumovich, qanday yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Qanday, yaxshi keldingizmi? O'tiring joyingizga. Rahmat. Ishchi xotirjamlik, sog'lig'i bo'lsin. Hamisha yaxshi bo'lsin. Xush kelibsiz. Qanaqasiz? Qaysi tomonlar uchirdi sizni biz tomonlarga? Endi Vasilovna sal yomon shamollari nimasida ketib qoldi bu? Endi uncha-muncha ustidan vazirlikgacha bu hamma voqealar hammasi yetib bordi. Yo'q-ey, nima ekan? Mayli, xotir olmayman endi. Bilamiz sizni. Qosimda anchadan beri, yildan beri faoliyat ko'rsatasiz. Mana shu hali yelkamizda shu mana boshida, qoshida bo'lib, necha yildan beri mana shu faoliyat ko'rsatib kelasiz. Sizni biz juda ham yaxshi bilamiz. Madam endi aql insonlar bor, kimdir ko'ngli qolmagan dursiz, kimdir baqindir. Bir yarimta gap ko'p, ikkitasi ko'p, bir yarimtasini qilib bera olmagandirsiz. Xullas, sizdan shikoyat xati tushgan. Kim degan? Ha, endi uni nasi o'zingiz bilsangiz kerak. Bu nima masala deb? Order masalasi to'g'risida. O'zlari juda ham yaxshi yashaydilar. Oilalari juda ham yaxshi, o'zlariga to'q oila. Order berasan deb qo'ymadilar. Lekin men juda chiroyli qilib tushuntirib, men jo'natganimni ko'rardim. Assalomu alaykum. Bular shunaqa tanimaydi ham. Ko'rmagan odamga o'xshab o'tib ketyapsizlar. Yaxshi chiqmadilar lekin, uyalmaysizlarmi? Nimani gapirotdilar? Birovni haqqini yeyishga qanday vijdonlaring yo'l qo'yadi? Nima haqqini? Nima do'st o'zingizdan o'zmi? Uyingga ota-onangga olib borasanmi shu pulni? Nima do'st, kimni haqqini yo'yamiz? Nima do'stlar, sizlar o'zingizlardan o'zingizlar? Vijdonni ham qaysi yegan ekansizlar? Siz suv ichib yuborgan bular. Mayaqara nima do'stsan o'zingdan o'zing? Mayli, mana pulimni bermadingiz. Indamadim. Tanisan bularni? Endi qani tanimaysizmi? Qachon senga pul oldim? Ha, tanimaysizmi aka? Men tanimayman seni. Bu bechora odamni nimaga unaqa qilib yuribsizlar? Bu odam kim? Bu odam nima qildi debsizlar? Nima sizlar o'zingizlardan o'zingizlarni to'polib qolsin? Nima xolos? Mashinani olib sotib 2000 olib 5 oy yana pul to'ladi deylar aka. Qanaqa mashina? Nima do'stasan o'zingdan o'zing? Kimga mashina? Sizlarga hali xudo bor. Menga qara, menga qara. Qatga borsang bor, qatga murojaat qilsanglar qilinglar. Biz sizlardan hech narsa olmaganmiz. Hech qanaqa xat hujjatingiz ham yo'q, hech qanaqa dalil isbotingiz ham yo'q. Hech qanaqa notariusga ham, notarial idoralarga ham borib hech qanaqa sizlar bilan oldi-berdi qilmaganmiz. Yo'q, qilganmisan? Pul olmagansizlar. Tanisan bularni? Dan pul olamiz. Hech kimdan pul olmagan. Bularchi, mumanchi, bularda vijdon. Sandan pul olmaymiz biz sizni tanimaysan men, ha? Qattiq taniyman. 5 oy damas pulni olib yurib, yeb yurdingki taniysan. Qanaqa damas? Qanaqa damas? Qanaqa damas? Buni qarada, xudodan qo'rqlaring sizlar. Nas juda katta shov-shuv bo'lib, shikoyat xatini bitta emas, 3-4 ta joylarga jo'natishibdi. Nas
Şu masalada rahbariyat bana aldızga yönetişti. Şimdi düşkülük düşmeyin. Kanda iş faaliyatını kuvvetken görseyiz, şunda iş faaliyatını namık kızıyım. Onu korup çıkarız, ahırça, hamlasını. Lakin ben sizi anca yıldan beri faaliyatınız bilgenim için sizge hiç kanata bir ulan yok. Şimdi iş yüzünden bari bir şikayet bugünden korup çıkışımız şart. Bulanıcı, abi kirdikarlarını faş kılış gerek. Kaysa. Eğer bunu tohtatmasaydı bulanı, bunlar sen benden böyle şeyleri bir kanca odan çözüşüyor. Maya gireyim, bize hiç kimmişi, hapa kokkanımız hem yok, dilini orta okan. Demek ki slip olmayan nesine yapıyordu. Bütün hapa eğitim uyuyak ya. Siz kimsiz, kim gefirip yerli yıkıyansız, bana bu akaniyem, maşına hakkı değil, hücretlerini yıkıyam ben. Siz orta izden ki gel, kanca kanca odanlarım. Mengekar bilgiyani nakl. Ben belki çıkana kadar nataral idare gibi bar mıyken bol şeyiz mümkün. Lakin başkalarına, yegan pullarıza kuda halde çıkarsa olamaz. Cevap birisi. Mengekar, halıgın joyle gibi bar ile. Cevap birisi ne kiriyor? Halıgın joyle gibi barıp halıgın joyle gibi şikayet kiliyle. Ha, bize silahı tanısan bulana. Bize silahı tanımıyız. Bol bize tanı. Halıgın cevap. Halıgın. Kettik koyuyor. Biz seller tanıyız, sellerde vicdan yok. Bo'ldi aka, asab bizni buzmaydi. Xudo xolasa, qonun oldida hali. Qara shunaqa ham, shunaqa ham firibgarlar bo'ladimi? Xudoni boqqan kuni bor ularga. Bilasizmi? Yuzpati qaynish men bir narsani tushunmayman. Odamlarda yo ko'nglini topolmayapmiz, yoki odamlar butunlay o'zgarib ketganmi? Hammasiga to'g'ri javob berishga harakat qilamiz. Xullas, bo'lmasa menga ruxsat. Otursunuz. Yok yok, mayla. Süpürmeyin, bir malam düzeltmeyin. İşlerinizi bir malam makleyin. Hangisi cöyde buladı? Polis dokuyun. Rahman. Fakat iş faaliyetine mesela bir malam kan da işe yürüyen bize şun da dağılır. Hop olabdı. Rahman. Cani sağ mısın? Rahman. Yaşlı bir konuşayım. Sağ olun. Bak, salamat olayım.